Men tenga avlodga eng kuchli ta'sir qilgan yozuvchilardan birisi Kartasar. Julio Kartasar va buning ashaddiy targ'ibotchisi Olim Otaxon edi. Biz masalan 80-chi yillarda boshida Kartasar haqida birinchi marta eshitganda biz albatta biz mana o'qib kelgan rus adabiyoti bizga maktab yoki oliy ta'limda taqdim qilgan kitoblarda Dostoyevskiy, Tolstoy, Chexov va shu doiradagi o'zimizning milliy adabiyotdagi va o'sha milliy adabiyotdagi ham deylik Mir Muhsin, Hamid G'ulom, boringki mana bu Hamza, boshqalar o'qib yurgan paytimizda kutilmaganda boshqa bir ruhiyatda, boshqa bir shakl, boshqa bir formatda bizda Olim Otaxon Kartasarga muhabbat uyg'otgan. Oddiy hikoyalarni hikoya qilib berish orqali keyin biz Kartasar bilan og'riganmiz kasallik bilan. Kartasar kasalligi bilan og'riq yurishimiz bizni Latin Amerikasi degan adabiyotga yetaklab borgan, ya'ni shuni bilan tanishishga majbur qilgan. Biz o'zimizda shunga ehtiyoj sezganmiz shu gaplardan. Va keyin tanishganimizdan keyin bildikki, dunyodagi adabiyot yoki dunyo so'z san'ati faqatgina ma'lum bir bizga o'rgatib kelingan yoki bizga taqdim qilinayotgan doiralardan iborat emas. Uning hududi, chegarasi, tasvir uslubi, ifoda uslubi, uni kirib borish uslubi, uni tushunish va anglash uslublari kengroq va beadadroq ekan. Bizga masalan o'rgatilgandan ko'ra ko'proq ekan. Shuning uchun biz Kartasarga nisbatan bizda muhabbat uyg'onadi va Kartasarni o'qiy boshlaganmiz. Men birinchi marta Kartasarni 83-yil Drugoye nebo degan kitobi bo'lardi. Juda talash o'qilardi chunki shu Drugoye nebodan kichkinagina qizil kitob edi. Men shuni bukunistdan olib o'qib albatta u payt ruscha juda ham chuqur tushunadimiz demay, lekin o'zimizni majburlab o'qishga majbur qilganmiz. Mana o'sha yerda bir nechta hikoyalarni o'qiganimizdan keyin hikoya qilish ifoda usuli mutlaqo boshqa bir dunyoga kirib qolganday bo'ldik. Keyin biz Borgesni o'qidik, boshqa Latin Amerikada juda ko'plab adiblarni o'qiganimizdan keyin bu adiblarni bilmasdan turib milliy adabiyotimiz jahon adabiyotidagi jamiki narsalarni o'ziga singdirmasdan turib chekkaga chiqa olmaydi. Ya'ni jahon adabiyoti maqomiga ko'tarila olmaydi degan xulosaga kelganmiz va shulardan bittasi Kartasar. Kartasar aslida argentinalik konsulning oilasida Yevropada tug'ilgan, 4 yoshgacha Yevropada yashagan, keyin o'sha Ispaniyada va Portugaliyada boshlangan fashistik harakatlar yoki jahon urushining birinchi jahon urushining g'alvalari oqibatida yurtiga yana qaytib ketgan. Keyin to 51 yilgacha taxminan o'z yurtida yashagan odam 14 yil tug'ilgan bo'lsa, 18 yil qaytib ketgan bo'lsa, demak shu 51 yilgacha qariyb 30 yoshigacha 35 yoshigacha shu o'zining yurtida yashagan. Birinchi hikoyasini ishg'ol qilingan uy degan o'sha mashhur hikoyasini Borges o'zining almanaxida chiqarib bergan. Shuning uchun Borges bilan ikkalasida ustoz va shogirdlik bilan birga orasida qarama-qarshiliklar ham bor, ya'ni jamiyatga bo'lgan munosabatda. Borges ma'lum ma'noda konservativroq bo'lgan va Kartasar radikal, o'zi radikal deb bo'lmaydi, o'zining ma'lum bir erkin qarashlari bilan munosabatda bo'lganda qarama, lekin Kartasar hech qachon Borgesni inkor qilib yoki Borgesdan voz kechib yoki orasida juda katta kelishmovchiliklar bo'lgan emas. Garchi bir nechta tadqiqotchilar ular o'rtasida kelishmovchiliklar bor edi deb yozgan bilan ham, lekin Kartasarni bironta na kundaligi, na yozishmalari, na boshqalarida Borgesga nisbatan hurmatsizlik yoki Borgesning Kartasarga nisbatan hurmatsizlik qilgan anovlarga duch kelganim yo'q. Birinchi hikoyasi demak 34-35 yoshida e'lon qilingan bo'lsa, shundan keyin bir nechta hikoyalar yozgan. Kartasarning eng katta uslubi o'sha fusunkor realizm va uning adabiyotga olib kirgan adabiyot tushunchasi, har qanday asar, har qanday adabiyot men uchun o'yin deb atagani, o'sha o'yin degani o'sha xotirasida o'zi yozib qoldirgan. 4-5 yoshligida onasi gazeta o'qib o'tirganda, endi kreslada gazeta o'qib o'tirganda onasini borib qo'rqitadi, orqasidan va deb qo'rqitadi. Onasi qo'rqib ketib o'sha narsa ta'sir qilgan. Qo'rqib ketgan narsasi unga o'sha adabiyotdagi ekstaz holati paydo bo'lishi mumkin ekan o'yindan degan kayfiyat paydo qilgan. Onasining qo'rquvidan keyin va xuddi shu narsani adabiyotga olib kirgan. Shuning uchun ham mening jamiki nazarlarim adabiy o'yindan, tasavvur o'yinidan, tafakkur o'yindan iborat deb yozganman. Ba'zi eng katta mashhur romanlardan biri ham Igra klassik, ya'ni
klassiklar oyunu mu? Bizdeki mak-mak oyunu ki okşap getirdikten törpüçek oyunu biz aslında. Şu oyunu alın. Şu klassiklar oyunu olsa şu oyun. Başka derslerde hamması da değerli oyundan ibaret. Kartasar nimesi bilen kızık. Kartasar adli fantasmagoriya bilen. Real hayatı birbirine karşılar alın. Yazıcı. Kartasar'ın ruhiyatı da birinci kıyasdan tartıp en son kıyaları, asarları geçe bitten her şeyde yalganga, zulümge, yavuzlikge, mütasiblikge, cehaletge karşı durgen. Hemen her şeyde bana şu derslerden faş kılıç bile çoğlandı. Bana adı diyen işgal kılıngan uy. İşgal kılıngan uy bana Özbekçe'de onu almakayım tercüme kılıyken Şarif Ahmet'im tercüme kıldı benim için. Bittekin işgal kılıngan uy. Bir uyda akasingil yaşaydı. Agar biz oddigina syujetiga e'tibor bersak, nima degan savol tug'ilaveradi. Aka-singil yashaydi. Uylari bor, bir nechta xonadan iborat. Aka-singil bir kuni xonalarning bittasidan shovqin-suron kelayotganini, shum, tovush, shovqin kelayotganini eshitadi-da, uni yopib qo'yishadi. Quflab tashlashadi. Bu yerga kirmaymiz endi deb. Keyingi kunlari boshqa xonaga o'tadi, keyingi kunlari boshqa xonaga o'tadi. Kim ahır eşikte aldıdaki khanada yaşayıp duruşadı. Kim bir gün eşikten kırışırsa demek o eşikte aldıdaki khanada egellenge. Bunlar eşikte kuplar çıkıp getişedi. Bu oldu. Ne yokken de cüdeyim cüğün, çöp çek yok şeydi. Elbette Katar saatleri cüdeyim çıraylı ve füsunkar realizmge khasbogen obrızlar, metaforalar bulan tola. Bana şu, sujettin özü. Bana şu, hazır geçer şu tatollü talqın kılınadı. Türlüçü adamlar münasebet bildirirdi. Bir de kartasar ne demek ki? Bir de mesela biz örgengen mesela ne için kartasar bizde birdenge calp kıyken? Biz edebiyatımız vakıya bandlik örgengen. Bitti vakıya alınardı. Ve şu sujet asası da istoriya yani vakıya hikaye kılıp verirlerdi. Ve şunu biz hikaye de okurduk. Bir de hiç kanak hikayenin özü vakıyanın özü yok. Vakıya bari yok. İşgal kılınca yani şu üyde şokun payda bugün ki akasinin aldı o khanaya kim bu, bu khanadan taşlayıp çıkıp gitti. O yüzden ne maddeyken? Mesela onu türlüce talkın kılışı mümkün. Eğer biz Kartasar'ın hayatından haberdar bulsak, onun o şey, birinci nöbette üyü ne mene bildirirdi? Üyü aileni bildirirdi. Aileden ne mene pütürden gidi yaptı. Hani bitti khana yapıldı. Şu bilen Kartasar ne mene iş orakıldı? 20. asır ailesi de, khanadanı da, akasingillar ortasındaki münasebetlerge ve kadriyetlerge kayırdandır, kayısıdır kadriyet putırdan ketti. Ve başka hanaların o düşündü, şu kadriyetler putırdan ketti degen bana birinci dastlabki talqını. Putırdan ketti ve ahir akıbatta akasingil azali yaşayıp gelingen aile düşüncesinden, azali yaşayıp gelingen kadriyetlerden vazgeçip çıkıp getişken mecbur oldu. Eğer biz merkezinin yüz yıl yalgızlığındaki haratlar bilen, kengirak falatlar şeklinde onu çalıştırsak bana bir de Latin Amerika'sı edebiyatında uygunluk, kadriyet insanının kadriyetlerine bugün münasebeti de kadriyetlerinin öz kadrini, öz ahmetini yok etkeni hakkındaki işareler de görüyoruz. Yine bir talkını da bir de ekledi ki o Kartasar o şepeyti payda buluyorken faşizmini his kıldı. Yani o insanın hayatı, manevi hayatı sekin bastırıp geliyorken ve egellep alınıyorken zulümünü his kıldı, zulümünü his kıldı. Ve şu zulümünü taşlap çıkıp getişi, akasingilde özü yaşayıp gelgen çıkıp getişi. Yani başkaları da insanı iyilik çekerler buna onu talkın kıladı. Bana haklagençe talkın kılış imkaniyatını beredi. Bana her kim özünün seviyasından gelip çıkıp, bana aksolotl degen yani bir hikayesi var. Onun bulan mehazı kişikine kişikine kiler akıda gibi. Aksolotl degen hikayesi de kahraman aksolotl'ge barıp akvarımda aksolotl'ge karab kim bir günü özel bir şey aksolotl'ge eğlenip kaladı. O dikine sujet. Bunda o agende bu buluşu mümkünmez. Tılkına. Lekin eğer maddi ramz noktayı nazardan alıp kararlısa bu mümkün. Buna akvarımdaki aksolotl'ge karab kahramanda özel aksolotl'ge eğleniyor. Bana şu yüzde bitti talkın var ki Argentina'da tepaga kelgan xuntaga ishora deydi. Xuntaga ishora qiladi. Mana shu aksolotlga qarab yurgan, aksolotl bilan munosabat qilgan odam aksolotlga aylandi. Xunta bilan munosabat qilgan odam, xunta bilan kelishuv qilgan odam, xuntaga rozi bo'lgan odamning o'zi ham xuntadir degan xulosani beradi. Mana degan hikoyada
Mana o'sha o'zining jamiyat uchun, hayot uchun, odamlar uchun kerakli bo'lgan gap va kerakli bo'lgan hikmatni, kerakli bo'lgan ma'noni. Buni yana bir oltin baliqlar degani bor. Polkovnik o'zining fuqarolarini saodatmand qilish uchun ko'zga ko'rinib ko'rinmaydigan oltin baliqlarni ularni tomiriga jo'natib, shu orqali saodatmand qiladi. Bo'lishi mumkin mumkin emas deb tuyuladi, lekin agar buni agar biz mafkura deb oladigan bo'lsak, har bir mustabid o'zining mafkurasiga qanday qilib jamiyatni bo'ysundirayotganini, qanday qilib jamiyatga manipulyatsiya qilganini oladigan bo'lsak, oltin baliqlar aslida mana shu manipulyatsiya haqida qanday qilib yolg'oni bilan o'zining g'anosi bilan manipulyatsiya qilib o'ziga bo'ysundirib olgan haqida. Shayton tupugi degan axiyla kattaroq hikoyasi bor. Fotosuratchi oddigina rasmga qarab, rasmdagi narqirib o'shanga rasmga o'tib qoladi-da, o'sha yerda o'zining hayotini ko'radi. Boyaga fotosuratchi o'zini juda ham ilg'or, madaniyatli, gumanist deb hisoblaydigan odam rasmga kirib qolib, uning taqdiri orqali hikoya qilib qaytib kelgandan keyin ko'rsa, uning hayoti o'sha jamiki boyaga o'zi jirkanadigan, o'zi boyaga nafratlanib yuradigan, o'zi ani qiladigan odamlardan bittasi bo'lib chiqadi. Va shunaqa o'xshagan ishoralar bilan to'ldirib tashlagan yana bir hikoyasi bor. Bir odam kitob o'qib o'tiribdi. Tutash xiyobonlar deydi degan. Kitob nima haqida? Kitob ayolning o'ynashi bilan bo'lgan munosabat haqida. Shu munosabat haqida kitobda ayol eriga ni o'ldirish uchun qotilni qo'liga pichoq beradi. Kichkina hikoya deb. Qotilni shuni o'qib o'tiribdi. Qotilning qo'liga pichoq beradi, borib erimni o'ldir deydi. O'sha qotil kelib kitob o'qiyotgan odamni o'ldirib ketadi. Bu nima deb o'ylaydi ko'pincha? Mana oddiy o'quvchi tushunmadi. Masalan, menga bittasi aytdiki, men kartasini 3 marta ham o'qidim, hech narsa tushunmadim. Nima demoqchi? Chunki bizning qolipimiz, o'quvchilik qolipimiz voqea bandlikka o'rgangan. Agar unga boyagi o'ynashini haqidagi hikoyani boshdan oxiriga qanda biz o'quvchi darrov tushunardi. Lekin u nimaga o'zi kitob o'qib turibdi. Kitobdagi ayol erini o'ldirish haqida qotil o'ynashini qo'liga pichoq beryapti, xanjar beryapti. O'sha xanjar bergan odam bu kitob o'qigan odamni qanday qilib o'ldirib ketadi deb aqliga sig'dira olmaydi. Mana bu fantasmagorik ifoda usuli orqali Kartasar nima demoqchi degan savolga kengroq qaralsa va keyin adabiy uning ishoralari bilan qaralsa uning asarining mohiyatini tushunadi. Masalan, menga birinchi kelgan narsa, keyin juda ko'p talqinlar keldi, lekin birinchi kelgan narsa shu bo'ldiki, mana shunaqa kitoblar baribir odamni o'ldiradi. Mana shunaqa maishiy buzuqlik, maishiy fohish haqidagi kitoblar baribir odamni, shu kitobga mutolaa qilgan odamni o'ldiradi. Agar buni kengroq qilib oladigan bo'lsak, mana shunaqa shunaqa kitoblarni hammasi jamiyatni o'ldiradi. Uning ichidagi jamiki qadriyatlar bo'ladimi, gumanistik bo'ladimi, qarashlar o'shlarni yo'qqa chiqarib tashlaydi. Haloq qiladi uni. Mutolaa qilayotgan odamni. Yana buni agar Gassettning fikrlari bilan qo'shib gapiradigan bo'lsak, ommaviy madaniyatchilik inson va shaxs degan tushunchalarni o'ldirib qo'yadi degan narsaga menga birinchi esimga kelgan narsa shu. Uni hozir turli talqinlari bor, uni talqinlar. Har kim o'zidan kelib chiqib talqin qilishi mumkin, lekin mana shu talqinni o'zidayoq Kartasar oddiy kichkina 2 bet, 3 bet hikoyalari orqali qanday katta falsafani adabiyotga olib kirgani bilinadi. Va shularning hammasida Kartasarning butun bir dunyosi, klassiklar o'yini romani Latin Amerikasining birinchi romani deb atashadi tadqiqotchilar. Bunday olganda Kartasarga 100 roman bor Latin Amerikasida. Bu birinchi roman yozgan odam emas. Masalan, Hamsan Navoiy birinchi yozgan turk dunyosida deyilgan o'xshagan sanoqqa to'g'ri kelmaydi. Kartasargacha yo'q, boshqa yuzlab. Ya'ni haqiqiy ma'noda intellektual roman sifatida birinchi roman. Ya'ni tom ma'noda roman deb atasa bo'ladigan qolganlar oldi qochdi romanlar. Adabiyotga arzimaydigan romanlardir. Lekin haqiqiy Latin Amerikasi adabiyot roman degan tamal toshini qo'ygan arziydigan roman shu asar sanaladi. Va asar ham oddiygina narsaga qurilgan. Umuman Kartasar bitta qarashi borki, u o'zining o'quvchilarini ikkiga bo'ladi. Oddiy o'quvchilar, xuddi gazetga o'xshab, va hammaolib o'quvchilar deydi. Va menga deydi, hamisha hammaolib o'quvchilar yoqadi deydi. Hammaolib o'quvchi degani mana shu yozuvchi bilan qo'shilib teppa-teng fikrlaydigan, uning tasavvur dunyosiga kirib olib, u bilan bahslashadigan,
unga xayrxoh ya qarshi turadigan, uning nima deyotganini tushunadigan, tushunib olgan o'quvchilarda u ham ma'lum o'quvchilar edi. Aynan shu igra klassikada romani ikkiga bo'lingan. Oddiy o'quvchilar o'zining boblarini ko'rsatib ketadi. Falon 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 boblarni ko'rsang, o'qishingan bo'ladi. Lekin sal tayyorgarligi bor, ham ma'lum bo'ladigan, ham ma'lumki azizdi o'quvchi roman hammasini o'qish kerak. Shunda yaxlit asar haqida tasavvur paydo bo'ladi. Grafitlardan qiyos. Ko'chaga rasm chizib yurish. Ko'chaga rasm chizib yurish orqali o'rga turli so'zlar, turli gaplar, turli narsalar yoz orqali oddiygina yozuvchining o'zini o'sha mustabitlikka qarshi, mustabit tuzumga, xunta tuzumiga qarshi noroziliklarini bayon qiladi. Inson shunaqa narsa. Agar eslasangiz, Sartarosh ham o'zining ichidagi Iskandarning shohibor haqidagi narsani quduqqa borib gapiradi. Bu uning noroziligi edi, chunki gapirib bo'lmaydi. Gapirish yo'llari kesilgan. To'g'ridan to'g'ri aytsa uning joniga qasd bo'ladi. Shuning uchun quduqqa borib aytadi. Xuddi shu narsaga o'xshagan narsani grafitlar, o'sha yosh-yosh yigitlar devorlarga rasm chizish orqali jamiyatga bo'lgan munosabatini, xuntaga bo'lgan munosabatini namoyon qiladi. Nima degan narsalar o'sha? Shu orqali mana bitta tiqin, probka deylik, probka. Degan hikoyasi bor. Uni yo'lda ketishyapti, ketishayotganda yo'lda harbiy mashina chiqadi, harbiy mashina to'xtagandan keyin probka paydo bo'ladi. Shu probkada butun bir jamiyat olib keladi-da, o'zida turli doiradagi odamlar bor. Va uning asosiy eng muhim narsasi harbiy mashina tufayli probka bo'lib qoladi. Qarang, oddiygina ishoralar mana bizning tasavvuf istilohlarimizga o'xshagan. O'zida xarakterlar namoyon bo'ladi. Birov shoshayapti, birov unday qilyapti, birov bunday qilyapti. Lekin eng muhim narsa nuqta jamiyatga bo'lgan noroziligi, harbiy xuntaga bo'lgan munosabati. Harbiy mashina jamiyat taraqqiyotini to'xtatib qo'yadi. Probkada sabab bo'ladi to'xtab qolishiga. Shuni jamiyatning bir nima deydi? Manzarasi qilib oladi. Ay degina o'sha oddiygina yuzish stansiyadagi probkada. Butun hamma bor uning ichida. Va o'sha asosiy sabablardan bittasi harbiy mashina tufayli probka bo'lib qolgan. Va qara, oddiygina gap aytib bo'lmaydi deydi-yu, kartasar gap aytishni o'rgatadi. Ramzlar boshqalar bir ishora qiladi. Jamiyat mana o'zimizni o'rab turgan yoki muhit haqidagi xulosalarni baribir aytadi. Kartasar uchun, umuman Latin Amerikasi Borx uchun boshqa uchun aytib bo'lmaydigan gapni o'zi yo'q. Faqat uni yo'lini topsa jamiyat haqidagi har qanday gapni aytish mumkin. Bugun nima deydi? Haqiqatni aytmaydi. Adabiyotimiz to'g'ri-to'g'riga qarshi chiqmaydi. Yo'q. Yaxshiroq asarlarimizni o'qisa, mana hatto o'zimizdagi asarlarimizni yaxshilab o'qisa bor. Bizning o'sha o'zlar istayotgan haqiqatlar aks etayotgan narsalar bor. O'zi aytilayotgan narsalarni ko'radi. Ko'ra olmaydimi? Demak, bu ko'pincha yozuvchilarni ayblash kerak emas. Ko'ra olmayotgan o'zini ham ayblash kerak o'quvchi. Haqiqat aytilmayapti deganini oldin adabiyot olib qaysi darajada aytganini anglamasa biz uchun to'g'ridan to'g'ri bu bo'lmaydi, bu bo'lmaydi, bu gazni sotdi, o'z sotdi, bu sotdi degan gap bilan aytib bo'lmaydi. Adabiyot o'zi bilan shug'ullanmaydi. Adabiyot ishora, ramz, talqinlarga mohiyatni ko'rsatadi. Mohiyatda nima yotibdi o'zi degan. Mana shunaqa shakllar bilan, boshqa romanlari bilan Kartasar dunyo adabiyotidagi hikoya ustasi sifatida 20. asrda eng katta yozuvchilardan biriga aylangan va uning umri keyin Yevropada o'tdi deyarli. Garchi Latin Amerikasiga borib turgan bo'lsa ham, umri shu yerda edi. UNESCOga oddiygina tarjimonlik bilan kun ko'rdi va barcha narsalarini o'sha Parijda yozgan. Parijda o'sha hikoyalarda keltirilgan manzaralarni geografik narsalarda uning tadqiqotchilari birma-bir yurib tekshirgan va yurib tekshirganda o'shanga duch kelganki, haqiqatan o'sha yerda akvarium bor, haqiqatan o'sha yerda park bor, haqiqatan ham o'sha yerda shu Parijda yurib yurgan holda u ikkita qit'aning Latin Amerikasi ruhiyatini Yevropa shakliga solib aks ettirgan yozuvchi sifatida shohrat qozondi. 62-63 yoshida unda oqqon kasalligi aniq bo'ldi. Umrining oxirlarida va bu paytda u o'sha o'zining Carol bilan tanishib qoldi. U ham oqqon kasalida, shu 65 yoshlarida unga uylandi. O'zidan bir 32-33 yoshli qiziga. Ular orasidagi muhabbat juda ham afsonaga aylangan. Parij adabiy muhitida, san'at muhitida juda katta shov-shuv bo'lgan. Baxtga qarshi yosh bo'lsa ham, Carol undan 2 yil oldin o'lib ketdi.
bir yarım iki yıl oldum ölüp gitti. O bu narsa bayağı kasallıkta yengişke katasardı, kasallı yengişke sebepçi bugünlerden bittersin. Kerel örgündeki kasallık kaytalangan ve 83. yıl bence adaşmasam yanı var mı deken ve kaçtır ayda kardeşlerim vefat etken. Onun ekelasının kabri yanma yan koyulgen. Kerel, aldığın hatınlar bilemez, aynen Kerel bile yanma yan koyulgen. Hazır geçe o şey en yakın mukaddes kadamcılardan biri sanaladı. Kartasar da okuş, Kartasar da düşünüş, bugün okuyucunun ne fakat fikrini, şahs sıfatıdaki imini tuttuğunu, kengeytirip kalmay, icat degen narsa, bizim yanımızda yaşayırken, yanmayı yaşayırken, bizde şahs sıfatı kuşaytır edigen katta süençlerden biri buluşunu ispatlaydı. Onu haklıken asarı, bir bir oşe narsaga, yavuzlukka, zulümge, yalgınge karşı narsalarga bilen soğurulgeni adabiyatının saf, gümanistik pasiyelerden vazgeçmegenini anglatadı.